Assalomu alaykum, брат, siz Johamisiz? Ha, Johaman, va alaykum assalom. Tinchlikmi, брат? Va tinchlik, tinchlik. Короче, sizga xat bor edi, брат, hozir mana cho'ntagimga solib qo'ygandim, cho'ntagimni ochib olaydi. Va qaysi cho'ntagim dedi, cho'ntagim ham ko'p ekanda, bir 36 cho'ntagim bor ekan. Ha, bo'ldi, bering, bering. Xohlasangiz shapkangizni yechib, shapkangizni ichidan olib bersangiz ham mayli. Faqat tezlashing, vaqtim yo'q. Nima qilyapsiz, братан? O'ynab o'tiribman, nima ham qilardim? Men sizni ovozingizga nima qildi? To'g'rilab yubordim, qandaydir баг bo'lib qoldi ovozimda. Ha, tushunarli. Hozir men sandiqda nima qilyapsiz? Sandiq ichida solib yurgandim xatlarni, mana ola qoling. Aha, rahmat, братан, sizga от души. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, baxtli bo'ling, battar bo'ling deydi-yu. Bo'pti, siz ham baxtli bo'ling, xotiningiz bilan qo'sha qaring, onasini emsin. Siz mani duo qilib qo'yapsiz, брат. Ha, duo qilyapman. Men yoshligimda qari odam bo'lganman, o'shaning uchun qari suvning parisi bor deydi-yu. Bo'pti, sog' bo'ling, короче. Uyingizni eshigi qayerda edi? Uyimni eshigini nima qilasiz? Ko'chada turibsiz-u. Yo'q, unaqa eshik emas, katta darvozani aytyapman. Darvoza yo'q. Biz shaharda, qishloqda yashaymiz-ku. Qishloqda darvoza bo'lmaydimi? Endi bo'ladi-da, uzoq uzoqlarda bo'ladi. Bizni вообще qishlog'imizda bitta darvoza bor. Ha, tushunarli, janob, janob deyapmanmi? Ha, janob deymanda, xonim demasam kerak sizda. Ha, shuda, nima bo'lgan? Ye? Ye billa. Брат, siz qanday bunday? Брат, iltimos keting, man azamni buzyapsiz. Bular qandaysiga bundaysiz, брат? Senga nima ishing bo'lmasa, men shunday o'zi shunaqaman. Iye. Qanday bunaqa, unaqa, bunaqa deysiz? Короче, hozir bir ikkita xat bor, ularni ham tarqatishim kerak edi. Egasi kim edi? Egasi siz emasmi? Ha, yana xatmi menga? Ha, hozir yana bitta xat bor. Ha, bo'sh-ku. Ha, imzo qo'yish kerak-ku bunga. Ha, shunaqada, xullas. Bilmayman, kallam ishlamay qoldi urganingizga. Ha, urganimga shunaqa bo'lib qoladi, ko'ryapsizmi? O'shaning uchun mani asabimga tegmaslik kerak, брат, tushundingizmi? Asabga o'ynamang, suring bu yoqdan, xo'pmi? Bo'pti, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, kanalimga obuna bo'ling. Kanalingiz bormi? Ha, men uchaman. Ye, bilim, ma'noga tupurilgan video bo'lyapti-yu, obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rmay qo'yaveringlar bo'lmasa. Chunki o'zi ko'ryapsizlar, g'alati g'alati voqealar bo'lib ketyapti qishloqda. Bilmadim, короче, xat qanday xat ekan, bilmayman, xat kelibdi. Pochta keldi, pochta deydi-yu. Hozir xat, nima deb xatni ochib ko'ramiz. Bugun navbatda soat 12:00 da tayga o'rmoniga eski uyga kel. Bugun soat обед da 12 da. Обед soat 12 bo'lishini bilaman-ku, bugun обед da soat 12 da deb ikki marta yozish shartmidi? Bugun обед da yoki bugun soat 12 da deb yozsa bo'lardi-ku. Bugun обед da soat 12 da bir marta, bir martaga ikki marta yozgan. O noutbukni qaytarib joyiga qo'yib qo'yay, nima ko'tarib oldim. Mayli, qo'limga bo'ynayman. Mayli, joyi tura hozir. Короче, akalar, hozir ikkinchi beti ham bor ekan, o'qimabman. Kelmasang. Oho, shunchalik ham so'kadimi? Ha, bo'pti, boramiz, короче. Ke nima deyapti? Ha, bo'pti. Короче, boramiz, akalar. U qayerda degan, tayga o'rmonidagi eski uyga kel degan. Ana u janob mer to'g'rilab ketgan, ketilgan uy bor u, o'sha uyni ichiga deyapti shekilli. Keyin bizga bir ikkita narsalar kerak bor. Estronik chaqiraman, ikkalamiz borib kelamiz Estronik bilan. Shu Estronik bilan borsam, shu narsadan cho'chimaydigan bo'lib qolganman hozir. Bilmayman, nimaga bunaqa bo'lib qolganman. Короче, obunachilar, hozir jo'nab ketamiz. Tayyormisizlar? Men tayyorman. Sizlar tayyormisizlar? Ha, давай. Ikkalamiz hammamiz tayyor ekanmiz. Ikkalamiz emas. Mana bu videoni ko'pchilik ko'rib turibdi-ku. Nechta kishi ko'rgan, kommentariy yozinglar chiqani. Так, hozir qurol ham olib olish kerak albatta. А так qurolni, o'q dorisini nimaga olib joyiga qo'ydim, o'zim ham bilmayman. Balki bu issiq bo'layotganidan darak berar, balki boshqa narsadan darak berar, bilmayman. Bir ikkita narsa olib olish kerakmidi? Mana bu narsalar joyiga qo'yib qo'yibman ekan, olib turib. Ha, mayli, joyiga qo'yib qo'yamanmi? Ammo hatto olib boray Estromiga ko'rsatay, ustimdan rosa kuladi, lekin boru sen qanday sen ustingdan nima deydi? Voy, nima deyapman? Rostdan issiq menga sezilyapti. Qalasan, житель? Ha, men, короче, ana shunaqaman. Nima deganing bu? Ha, boshim qizib ketdi. Rostdan ham issiq bo'lyapti, menga ham ta'sir qilyapti issiq. Nima bo'lyapti? Xatmi? Qanday xat bu? Короче, xatda yozilgan bo'yicha o'rmonga kel degan. Sen yozmadingmi? Yo'q, men qayerda o'zim issiq. Что-то yomon kuyyaptimi deyman uniki. Ya'ni boshini aytyapman-da. Va житель lar, qaysindir menga xat yozmadingmi? Yo'q, men zo'rg'a panada turibman, kun isib ketdi. Bu yerda men panalashim kerak, chunki bu sening joying emas. Qoch. Qoch dedim, janob merni yoniga men kirib chiqay, qabriga kelganman. Kir, kir. Assalomu alaykum, janob mer qani edi? Nima qilib tashladinglar, janob mer, qoch, e? Ha, jo'g'a, yordam ber, qisib tashladi hammasi. Qisib tashlaydi-da, qisib o'tirmasangiz. Так, chiq, chiq, asabni tegma, chiq, yo'q bo'l bu yoqdan, xo'pmi, chiq. Iltimos, panada o'tirgandik soyada, biz ham Chiqmaylik, iltimos. Короче, janob, menga xat kelibdi mana bunaqa. Kim tashlaganini bilmayapman, aniqlab boring. Jinimizdan men senga xat aniqlagichman, o'zing aniqla, короче. O'zim aniqlay olmayapman, aniqlay olganimga sizga aytmasdim, borib. Короче, o'zing aniqla. So'r bu yoqda, hop, biz soyalayapmiz. Yo, og'zi basharangga hozir suv olib kelib uraman, issig'ing chiqmay qolar ekan, tushundingmi? Ha, issiq, вообще issiq bor rostdan ham. Ha, bilyapman, man salqin deyapman, tentak chiq deyapman man senga. Voy, sanlarga mana shu devorda buzib chiqazmasam chiqmaydigan bo'lib qolgansan tentaklar bilan. Voy, bular so'kinib yuboryapman ham, bor sanlar deb, borib, seni qayerdan chiqazay? Seni ham o'sha tomondan chiqazishim kerak. Bitta amalab chiqib yuboraman, mana yoqqa chiq deyapman man senga, xo'pmi? To'xta, voy, mana yoqda nimaga blogini yana qaytarib qo'ydim, ha? Ha, asabim buzilib ketyapti sanlar deb, borib. Hozir mana shu buzaman, сразу. Ana endi seni chiqazib yuboraman, xo'pmi? Chiq давай, sur bu yoqdan. Sur, asabimga tegma, sur давай. Sur, yo'qol, yo'qol. Ye, basharang oyog'im sanlarni. Mana qo'li kirib o'tiribdi. E, yo'qol hammang. Rahmat, cho'xi, baraka toping. Arzimaydi, mana kravatingizni mana qo'yib qo'ying, uxlaysiz keyin, короче. Ha, bo'pti, rahmat, cho'xi, от души, братан. Одеял, подеял, короче. Yo'qoling, bo'pti, sen ham, cho'xi. Ha, bo'pti, siz ham yaxshi qoling, jo. Ye, ye, ya. Nima?